Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? 4 tonna рабочий imizni olib ketishyapti, qo'ydirib olishar ekan. Bu mashinamiz tomonda mashinamizga, Cobalt mashinamizga katecho ikkita oligidan 01 idan qo'ydirdik, 205 ga 65 15. Protektorlari juda ham chiroyli, barcha fasllarga moslangan M+S Eco, original pechatlari bor. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Ishlaring chiroyli qilib, sifatli qilib, arzon narxlarda bitkazib beramiz. Ch 01 kelaverasizlar. Yangi desalaring yangi, рабочий desalaring рабочий. Diska ballonlarimiz ham ancha yig'ilib qolgan. 14 Jigulichi bor akalarga, ballonlar ham yaxshi holatda. Barcha turdagi рабочий ballonlar, yangi ballonlarimiz bor, kelaverasizlar. Bu tomonimiz Tashloqdan kelganda chap qo'lda, bu tomonimiz Marg'ilon, O'ram tomondan kelganda o'ng qo'lda. Manzilimiz Kaptarli mozor chorrahasidan o'tganda kelaverasizlar. Ishlaring chiroyli qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Tog'amiz ham xursand bo'lib ketyaptilar. Yangi ballonlari.